Translux yo'lovchi tashish xizmatlaridan foydalaning. Ardon va qulay. Barchaga assalomu alaykum. Ochiq suhbat loyihasining navbatdagi soni ham sizning e'tiboringizga tortib etilish uchun tayyor turibdi. Demak, bizning navbatdagi mehmonimiz o'zbek estradasining yorqin yulduzi, Nihol davlat mukofoti sovrindori Yodgor Mirzajonov. Assalomu alaykum, Yodgor. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Xush bo'ling. Yaxshi kelibsizmi? Rahmat. Ijodlar bilan yarchamasiz. Rahmat, rahmat. Nima yangiliklar endi olamda? Olamda tinchlik shu hozirda aynan ijod pallasida rosa qizg'in ishlar olib boryapmiz. Qani bir chetdan aytingchi, nima yangiliklar so'nggi paytlarda qanaqa ijod namunalarini taqdim etish harakatidasizmi siz uchun? Yaqinda yangi qo'shiq ijro etdik, Qizaloq degan. Ya'ni otasini sog'ingan qiz deb nomlanadi bu qo'shiqda. Umuman olganda hozirgi temada mana hozirda mavzuga juda ham monand deb o'ylayman, chunki juda ham ko'p, misol uchun har xil oilalarda ajralib ketishlari bor, yo'q misol ming afsuski shunaqa holatlar bor. Undan tashqari masalan otasi olamdan o'tib o'sha farzandlar shu otasiz qolgan, yetim qolib, ular shu otani qumsab, shu otani nima desa bo'ladi, dardida shu otasi xuddi xayolida yonida yurgandek, uni tushlariga kirgandek, uni yonida yurgandek, aynan nima desa bo'ladi, qiz bola juda ham otaga mehribon bo'ladi deb bekorga aytilmagan, sababi baribir ham haligi otani qumsab turadi. Shuning uchun o'sha otasini sog'ingan qiz deb aynan shunday qizlarga bag'ishlangan qo'shiq. Bu yerda shu qizni otasini sog'ingani, uni o'tgan ichidagi ichki kechinmalari, dardi va umuman olganda uni hayotdagi bir nima desa bo'ladi, bir tog'i desa ham bo'ladi, ota farzandni orqasidagi bir tog'i bo'ladi. Shu mavzuda kuyladik va ushbu qo'shig'imizni yaqin kunlarda klipini ham suratga olish niyatimiz bor. Hozirda shu mavzuda bir rejissyorlar bilan, ko'pchilik bilan, klip mekerlar bilan ssenariy tuzyapmiz va kim endi misol uchun qaysi klip mekeri misol o'zini ssenariysini bir bizga ma'qul qilib ko'rsatsa, umid qilamizki, yaxshi qo'shiq va yaxshi klip chiqadi. Iloyi. Biz bilamizki, 2004-2005 yillarda Yodgor Mirzajonov o'zbek estradasi olamida haqiqiy ma'nodagi bir porlagan yulduz edi. Lekin so'nggi paytlarda negadir Yodgordan yangi, yaxshi bir hit taronalarni eshitmayapmiz. To'g'ri, bu mavzuda to'g'risi juda ham ko'p anaqa qildim, o'ylab ko'rdim. Albatta endi u paytdagi ijod boshqa edi. Hozirda o'sha umbargim nima desa bo'ladi, muxlislarimiz ham shunaqa deyishadi ko'proq. Nimaga endi o'sha paytdagi ijod boshqacha edi, hozir nimaga unaqa ijod emas, hozir nimaga unaqa qo'shiqlar bo'lmayapti, nimaga endi hozir unaqa ijod qilmayapsiz? To'g'ri, ijod qilish niyatim bor, qo'shiqlarni qilaman, lekin nima desa bo'ladi, hozir eshituvchi boshqacha bir mavzudagi qo'shiqlarni talab qilib o'tiribdi. Hozir misol uchun balkim o'sha paytdagi qo'shiqni hozir kuylansa, balkim odamlar hozir qabul qila olmasdi. O'sha paytda uni anaqasi bo'lgandir. Vaqti bo'lgandir. Endi hozir u paytdagi qo'shiqlardan qila olmayman. Endi hozir yangicha bir yo'nalish, bir yangicha qo'shiqlar mavzusida ishlamoqchimanda, hozirgi eshituvchi muxlislar boshqacha narsalarni, ularni talabini o'rganish kerak. Talabini o'rganish kerak, to'g'ri. Ularni talabini o'rganib va shu talablariga binoan bir ularga yoqadigan bir mavzuda qo'shiqlar tanlamoqchiman. Va yaqin kunlarda shu album ustida ish bormoqda. Hozir umuman olganda yana bir 4-ta 5-ta yangi qo'shiq yozsam, yangi album tayyor bo'ladi. Juda ham so'z umid qilamiz, albatta o'sha o'zingiz istagan darajadagi hit taronalarni muxlislar uchun taqdim etasiz degan umiddamiz. Yodgor Mirzajonov, xo'sh, ijodni ilk boshlagan paytlaringiz shundoqqina yodimda.
o'sha paytlarda ketma-ket yangi qo'shiqlar, ketma-ket har biriga kliplar va teleefirlarda deyarli Yodgor TV bo'lib ketdi-da, o'sha paytlarda Yodgor Mirzajonov TV bo'lib ketdi. Bir savol, to'g'riroq aytadigan bo'lsak, bir gap o'sha paytda tarqagan edi. Yodgor Mirzajonov o'zini uyini sotib, bor pulini o'sha ijodiga tikkan ekan degan. Unaqa narsa bo'lmagan. Lekin to'g'ri, pul tikkanman, lekin o'zimga o'zim tikkanman. Uy sotmagansiz? Yo'q, uy sotmaganman, lekin o'zimga o'zim tikkanman. Qanday bo'lgan? Unda ham o'zimni o'sha pulim bor edi, yig'ib qo'ygan daromadim bor edi. Shu daromadimni pulimni tikkanman. Va shunday payt bo'ldiki, o'sha seni qizg'onaman chiqqan paytlar. Agar uni uzib qo'yadigan bo'lsam, reklamam to'xtab qoladi. Chunki shu payt keyin qarz oldim. Lekin Xudoga shukr, o'sha nima bo'lib ketdi, to'g'rilanib ketdi to'g'risi. Keyin qarzlardan qutulib ketdim. Baribir ham inson bir narsaga bir tavakkal qilish kerak dedi-yu. Tavakkal qilganman o'sha paytlar. Tavakkal mevasini berdi. Berdi, Xudoga shukr. Mana shu paytda meva qo'shib ketar ekan Rayhon milliy taomlari tomonidan taqdim etilgan maxsus mevali assortini qarshi olamiz. Marhamat. Katta rahmat. Rahmat, katta rahmat. Katta rahmat. Rayhon milliy taomlari menga juda ham yoqadi. To'g'risini aytsam, taomlari juda ham mazali. Ko'proq, misol uchun, borib ko'proq tanovul qilib turamiz. Juda ham soz. Albatta, oilaviy ziyofatlar uchun, oilaviy nima deydi, tamaddi qilish uchun juda ham a'lo joy. Xo'p. Xabarimiz bor, siz kinolarda ham rol ijro etgansiz. O'sha Sevgi fazosi filmidagi ishtirokingiz muxlislar tomonidan, kinotomoshabinlar tomonidan juda ham iliq qarshi olingan. Lekin negadir keyinchalik aktyorlik faoliyatiga bir qaysidir ma'noda nuqta qo'ydingiz. Yo'q, nuqta qo'ymadim, bilasizmi? Juda ham haligi bir filmlardan anaqasi ko'payib ketdi. Nima desa bo'ladi, hali o'zimga yoqadigan ssenariy chiqmadi ichida. Bir ikkita taklif bo'ldi, ularni o'qib ko'radigan bo'lsam, bilmayman, u yerda o'zimni ko'rolmadim. O'zimni qandaydir ko'rolmadim, tasavvur qilolmadim. Lekin endi bitta narsa bor-da, misol uchun biz xonandamizda, misol uchun aktyor bo'lsangiz, rol tanlamaysiz, to'g'rimi? Xonandalarga bir tomonlama sal qiyroq deb o'ylayman. Sababi misol uchun biron bir qiyroq bir salbiy obrazda o'ynab qo'ysangiz, yo'lmasa bir tomoshabinga bir yoqmaydigan obrazda o'ynab qo'yadigan bo'lsangiz, keyin tomoshabinni o'shanaqa tushuncha paydo bo'lib qolishi mumkin, o'shanaqa tushuncha qolib ketib qolishi mumkin degan maqsadda misol uchun anaqa qilmadim, rol o'ynamadim. Chunki mana shu Sevgi fazosida o'ynagan rolimda ham ancha juda ham ko'p gap so'zlar bo'ldi. Nimaga san unaqa bola emas eding-ku, u yerda juda ham haligi o'qimishli bola, juda ham bir haligi ko'ngli anaqaroq bola ekan, san nima yo'q. Men aytdim, "Men aktyorman, endi men o'ynamasam bo'lmaydi o'sha rolda." Menga yoqdi. Shunda endi o'zim ijro etishga harakat qildim. Dedim, endi qo'ldan kelgancha lekin yomon emas, sen bilmadim, muxlislarimga yoqmasa juda ham xursandman. Hozirda yana ikkita seriallarda rol taklif qilishdi, ularda ham o'ynadim. Endi o'ynamoqchiman yana yaqin kunlarda. Muxlislarimiz uchun endi qo'ldan kelgancha o'sha ijodlarni namoyon qilamiz. Nasib qilsa, teleekranlar orqali tomosha qilishadi. Ha, albatta. So'nggi paytda kinoteatrga qaysi filmni tomosha qilgan tushdingiz? O'zbek kinolaridan. Yoki anchadan beri tushmaysizmi? Yo'q. Oxirgi payt qishda bo'ldi. Qishda qaysi filmi degan? O'zi sizga yoqayotgan filmlar bormi shu o'zbek filmlarining ichida oxirgi paytlarda, oxirgi yillarda chiqayotgan filmlarda? Ajratib ko'rsata oladigansiz, mana shu film haqiqatdan yaxshi chiqdi. Menga shu ko'proq o'sha
Alisher Uzoqov filmlari yoqadi, nima desa bo'ladi. Tundan tonggacha o'sha Alisher Uzoqov filmlari yoqadi, to'g'ri. Janob Kechkin. Janob Kechkin. Endi bu ancha yilgi. Ancha yilgi, to'g'ri. Oxirgi paytlarda ham filmlar chiqib turibdi. Men to'g'risi o'zim vaqtim bo'lmayapti bu filmlarni tomosha qilishga. Lekin men yosh bo'lgan filmlar mana shu tundan tonggacha filmlar yo'q. To'g'risi mazza qilib ko'raman uni. Kayfiyatim ko'tariladi. Ko'rsam. Xo'sh, san'atkor deganda siz nimani tushunasiz? O'zi san'atkor sizningcha qanaqa bo'lish kerak? Meni san'atkor degani endi san'atkor u elni nazarda yuradigan inson, u albatta misol uchun har tomonlama bir madaniyatli inson hisoblanishi kerak. Uni misol uchun albatta misol uchun xalq ham o'sha san'atkordan anza oladi. Misol uchun san'atkorni ko'rib, uni o'zini yurish turishini ko'rib, uni nima desa bo'ladi, tartib intizomini ko'rib, uni kiyinish uslubini ko'rib shunga qarab misol uchun ko'pchilik misol biz ham yoshligimizda o'sha ustoz san'atkorlarimizni o'sha estrada yulduzlarini tomosha qilib ularni kiyimdaqa kiyim ularni o'zlarini tushlaridaqa nima xohlardikda endi misol man ham havas qilib man o'ylaymanki biz ham shunaqa deb o'ylayman bizni san'atkorlarimiz ham shunaqa bo'lsa kerak. Bir vaqtni o'zida san'at sohasida faoliyat yuritib turib bir necha kasbda ya'ni o'sha aktyorlik deymiz, xonandalik, boshlovchilik, san'at sohasiga oid bo'lgan turli faoliyat turlarida faoliyatini yuritayotganlarga qanaqa fikrdasiz? Endi qaraysiz. Men hech ham misol uchun yomon anaqada emasman. Masalan, ijobiy o'sha tomonlarni har tomonlama hammasini eplayotganiga qadrini ursin, omadini bersin. Misol uchun bitta soha bo'yicha bir kishiga 70 hunar oz deydi-yu. Bugungi kunda. Bugungi kunda. Albatta qo'lidan kelibdimi, qilish kerak. To'g'risida hamma o'sha sohalarda, misol uchun biznesmi, yo boshqa sohami, yo san'atni ham tashlab qo'yish kerak, san'at ham bo'lsin. Uni ham joyiga solib qo'yish kerak. Bu yerdagi boshqa sohalarni ham joyiga solib qo'yadigan bo'lsa, to'g'risi. Lekin bir maqol bor-ku, kifoyonni ketidan yugurib, kisiga ham erishmay qolishing mumkin degan. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, bugungi kunda ko'p san'atkorlarimizni ham xonandalikni, ham aktyorlik, ham suxandonlik deylik, telejurnalistlik, xullas turli faoliyatlarni olib borishyapti. Agarda o'sha har biri o'zini ijodi bo'yicha jon berib kirishib ijod qilsa, menimcha ijod yanada gurkirab u mavqei o'sishiga sababchi bo'lmasmikan? Endi to'g'ri, bir tomondan u gapingiz ham to'g'ri. Endi man undamoqchimanki, endi misol uchun suxandonmi u, hammani ham qo'lidan suxandonlik kelavermaydi. Endi misol uchun qo'shiqchimi, misol uchun qo'shiqchi suxandon bo'lolmaydi, hammani ham qo'lidan kelolmaydi. Agar o'sha sohani agar eplaydigan bo'lsa, agar u narsani haqiqatdan ham u tomonini ham suxandonlik tomonini ham qo'shiqchilik tomonini ham boshqa tomonlarni ham agar qoyilmaqom qilib bir xilda olib boraladigan bo'lsa unga gap yo'q. Endi agar uni buni ham eplolmayman, uni ham eplolmasdan unga ham bunga ham qilish u noto'g'ri narsada. Chunki bitta yo'nalishda oldin yaxshi mukammalroq bo'lib turib, keyingi yo'nalishga o'tish mumkin bo'lmasa, keyingi yo'nalishda parallelno borishi mumkin deb o'ylayman. Endi ba'zida misol uchun san'atkorlarimiz bor, misol uchun ba'zilari biznes qiladi, yo misol yana boshqa hunari bor qo'lida, yana boshqa bir sohada ishlaydi, ham san'at ham misol uchun endi o'zini ishlari bor shu san'atkorlarimiz ham misol uchun el ardog'idagi san'atkorlar, ular ham misol uchun eplab yuribdi-ku. Man o'sha narsalarga qarshi emasman, man misol uchun havas qilaman o'sha hamma narsani eplab yurib me'yoriga yetkazsa unda a'lo ustiga a'lo nur deydi. O'zi bugungi o'zbek san'atiga keling, shou biznesiga deylik, siz qanaqa baho bergan bo'lardingiz? U yuqoriga qarab o'sayaptimi yoki pastga qulayaptimi? Hozirgi kunda shou biznesi
sochin o'sib ketyapti deb aytish qiyinroq bo'ldi, to'g'risini aytsam. Nimaga? Sababi bilmayman, hozir ozgina shunaqa haligi o'tish paytimi, o'tish davrimi deyman va qolaversa haligi juda ham haligi men san'atkor bo'lmoqchiman, men ashula etmoqchiman, men bir ashula etib ko'raychi, men o'zim bir sinab ko'raychi, men bir taniqli bo'lib ko'raychi degan san'atkorlar ko'payib ketdi-da. O'sha san'atkor bo'laman degan san'atkor deysh ham qiyin ular. Shuning uchun shunaqalar ko'payib ketdi-da. San'atkorlarda nima desa bo'ladi? Juda ham bir anaqalariga futur yetkazib qo'ydi. Nomiga. Chunki nima misol uchun ular o'zlari san'atni tushunmaydi, san'at sohasida yurmagan, san'at sohasida o'qimagan, lekin el ichida yuradi. Ular misol uchun har xil o'zini yurish turishi bilan, o'zini tartib intizomi bilan odamlarning fikrida bir yomon tushuncha qoldiradi-da. Odamlarning fikrida keyin tamom san'atkorlar haqida o'zi boshqacha meni, uni boshqacha tushuncha paydo bo'ladi. Demak san'atkorlar hammasi shunaqa ekanda mana mana u aslida o'zi u san'atkor emas-ku. U biznes uchun kirgan shu san'at ichiga. Biznes yo'lida misol pul topish maqsadida yo bo'lmasa boshqa bir maqsad. Hamma har xil yo'nalishda kirgan, to'g'risi san'at. Endi o'shanaqa odamlarning ko'payib ketgani sababligiga keyin haligi san'atkorlarga nisbatan odamlarda hozir ozgina fikri o'zgargan deb o'ylayman. Aslida o'zi san'atkorlarni sanaydigan bo'lsa, shou biznesimizni sanoqli. Misol uchun san'atkor deb atasa bo'ladi. San'atkor deb atasa bo'ladi. Hozir misol uchun san'atkor deb har xil aytilmadi, anaqalar ko'p ko'payib ketdi juda ham. Shuna hisob. Bizni o'zbek shou biznesini, san'atini yanada rivojlanishi, yuqoriga chiqish uchun nimalar qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Biz san'atimizni rivojlanishi uchun bu yerda qanaqadir taqiq qilib qo'yish kerakmi yoki talablarni kuchaytirish kerakmi, nima qilish kerak? Yo'q, talablarni ham kuchaytirish kerak. San'atkorlarimizga nisbatan san'atkorlarga ozgina yengillik berish kerak. Hozirda misol uchun borib sal san'atkorlarimizga qiyin sharoit bo'lib ketayotgan sababi mana televideniyalar juda ham narxini qimmat televideniyalar juda ham narxini qimmat qilib yuborgandan keyin san'atkorlarimiz nima qilsin? U misol uchun televideniyaga pul to'lasinmi, bola chaqa baqsinmi, yo bir o'zini bir kamkorsini qilsinmi, yo bir klip olsinmi, yo bir qo'shiq qilsinmi? Ularga ketkazishi bilan. Asosiy bizning san'atkorlarimizni pul topadigan joyi faqat to'y. To'y bo'lgandan keyin endi u puldan to'ydan pul topganini televideniyaga olib beraveradigan bo'lsa, u tirikchiligini qanday qiladi? Narxlari juda ham qimmat. Misol uchun ko'pchilik san'atkorlarimiz yaxshi-yaxshi qo'shiqlar qilgan, aylantira olmaydi. Uni misol uchun aylantiradigan bo'lsa, xalqimizga ma'qul keladigan qo'shiqlar ham bor. Nimaga u ijod qilmayapti degan savollar tug'iladi-da. Yo, u ijod qilib o'tiribdi. 10 ta qo'shiq bor, yangi qo'shiq. Lekin u radio orqali yoki televideniya orqali ommaga qanaqa qilib eshittirsin? Endi eshittiraman deydigan bo'lsa, televideniya narxi palon pul bo'yapti. Radio piston pul bo'yapti. Uni misol uchun qayerdan oladi? Xalqdan oladimi? Xalqqa palon pul deydigan bo'lsa, voy muncha qimmat ekan bu deydi. Bu televideniyaga aylantirsinmi qo'shig'ini? Yo, oila baqsinmi? Nima qilsin? Mana mana shu sababli sal anaqamiz qiyin bo'lib qoldi san'atkorlarimiz hozir. Shuning uchun misol uchun ijod qilishda davom etib yotishibdi, hammasi qilib o'tiribdi. Endi unga yengillik berish kerak-da. Mana shu aytaylik, bir yangi qo'shiq ijro etdingiz, chiqardingiz. Mana shu qo'shiqni aylantirib muxlislarga yetkazish uchun taxminan qancha summa xarajat qilinadi? O'sha radiolar, televideniyada aylantirish. Mana misol uchun men oddiy misol 20 yil qo'shiq. Qo'shiqim 20 yil o'tsa ham, u qo'shig'imiz ham radiodan aylantirib, ham televideniyadan aylantirib, bitta malibuni puli ketdi. Men buni hech qachon yashirmayman. Bitta qo'shiqqa bitta malibuni puli ketdi. Misol uchun. Endi o'ylang, endi har bitta qo'shiqqa necha puldan pul ketadi?
misol uchun uni hammasini nima qiladigan bo'lsangiz, u harbiy to'qishingizga bittadan mashinani pul ketadigan bo'lsa, unda qani u to'g'risida. Shuning uchun men o'ylaymanki, asosan san'atkorlarimizga yengillik kiritilsa, ularga shu televideniya orqali yo bo'lmasa radiolar orqali ularga yengilliklar berilsa, agar ijod qilishda biz ham misol uchun qolishmaymiz, harakat qilamiz, hammamiz qilamiz, zo'r zo'r qo'shiqlarni qilish qo'limizdan keladi har bir san'atkorlar. Masalan deylik, san'atkorni mavqeiga, uni ijro mahoratiga, qobiliyatiga, iste'dodiga qarab turib unga yengillik yaratib, ya'ni san'atkorman deb yurgan o'sha qo'shtirnoq ichidagi xonandachalar televideniyaga boradigan bo'lsa, ularga qimmat narxda qilsinmaydi. Lekin iste'dodliligi o'ziga yarasha bir chegirmalarni taqdim etsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi, ha. Yaxshi bo'ladi, chunki hozir misol uchun ularni kasriga bu yoqdagi nima san'atkorlar ham qolib ketgan, qolib ketyapti-da. Sababi misol uchun ularga misol uchun ma'mincha qilib qo'ygan bo'lsa, bularga ham o'shancha qimmat-ku. Shuning uchun demakki, o'sha siz aytib o'tganingizdek san'atkorlarga sal nima qilib, hammasiga chegirma qilib, agar shunday sharoit yaratib bersa, albatta bitta televideniyadan misol uchun qo'shig'ingizni aylantira olmaysiz-ku. Bitta qo'shig'ingizni misol uchun televideniyaga berdingizmi, bitta kanalga berdingizmi, u promo hisoblanmaydi. Hamma kanalga berib chiqishingiz kerak. Hamma kanalda narx navosi har xil. Misol uchun hammasiga har xil pul to'laysiz. Ularga hammasiga pul to'laganingizdan keyin bir kunni ichida o'zini qiladigan rasxodingiz ham juda katta summaga aylanib ketib qoladi. Endi har bitta televideniya bir chegirma qilib shu san'atkorlarimizga narxlarini tushirib bersa, albatta bu biz qulaylik yaratilgan bo'ladi. Men aytmayapman, u tekinga qilib bersin demayapman. Bizga chegirma qilib o'shani katta chegirma qilib bersin, yaxshi sharoit qilib bersin, qani edi biz ham. O'shanda haqiqiy talantlar, haqiqiy iste'dodlar yuzaga chiqadi. Albatta. Bizning misol uchun qo'shiqlarimiz ham, bizning ham qo'shiqlarimizni misol uchun chet ellar eshitsa-da, bizning ham qo'shiqlarimizdan chet ellar olsa-da, misol uchun palonchining qo'shig'ini olib aytishibdi, misol uchun biz xursand bo'lamiz. Bor shunaqa qo'shiqlarimiz ham bor. Lekin misol uchun uni aylantira olmaganmiz, uni reklama qila olmaganmiz. Misol uchun avtorskiysi mana misol uchun oddiy misol bilan tojikcha qo'shiq aytganman, avtorski narey naro deb tojikistonda tojiklar aytib yuborishgan. Umuman o'zimni qo'shig'im deb uni anaqa qilolmagan, sababi endi reklama qilolmaganim uchun o'sha endilikda mana tojikcha qo'shiqlar yo'qda ruxsat bor nima qildi, ruxsat bo'ldi. Xudo xohlasa o'sha qo'shiqlarimizni ham yangitdan muxlislarimizga o'shani taqdim etish niyatlarim bor. Albatta. Xo'sh, yana bir savol tug'iladi. San'atkorlarni har bir deylik xalq, muxlis, omma o'zini yaxshi kunlarida, to'y hashamlarida, tadbirlarida ko'rishni istaydi. Lekin san'atkorni taklif qilish uchun kimnidir qurbi yetsa, kimnidir qurbi yetmaydi. Savol. San'atkor to'yga chiqish narxini nima asosida belgilaydi? Mazgi boy aytib o'tdimi? Rasxod. Mana misol uchun mana aytib o'tirmanki, televideniyaga misol uchun u san'atkor aytayotgan narxi bizni televideniyalarni oldida hech gap emas uni puli. To'g'risida misol uchun xalqimiz bilmaydiku, bizni san'atkorlarimiz bitta televideniyaga bir marta chiqib klip oppa deb o'tib ketishi necha pul to'lashimizni bilishmaydiku. Mana shuning uchun men bu mavzuni ochganimiz sababi ham shundaki, ko'plab bizga murojaatlar kelib tushadi, o'sha san'atkor palon sum ekan, bunisi palon sum ekan, to'yimga taklif qila olmayapman, pulim qurbim yetmayapti, qayerdan bular shuncha pul yig'ishadi, qayerdan pul chiqarib olishadi degan, shunga bir o'zim tushungan bo'lsam ham, tushunadigan bo'lsam ham, baribir muxlislarga bir tushuncha tariqasida ozgina ma'lumot berib o'ting deb shu savolni beraman. Endi albatta misol uchun u narx-navoni har bir san'atkor misol uchun o'zini o'zi fikr chiqarib osmondan olib narxni qo'yadi. Bu san'atkorlar misol uchun o'zini o'sha shunchalik rasxodlari borki, u shunaqa narx qo'yadi. Sababi bitta qo'shiqni o'zi tayyor qilishda o'zi juda katta summaga aylanib ketib qoladi. Undan keyin klipi bor, uni
Onda har bir televizyonga bir ish bor, premyerani o'zi ham umuman san'atkorda har bitta harakat o'zi pul. Chunki faqat chiqim qilish kerak-da, keyin buni endi albatta narxini nima xalq nima so'zlar o'sha xalqqa o'zini narxini aytadi, mana shuncha bo'ladi bizning narximiz. Ma'qul kelsa boramiz deb aytishadi, keyin bu misol uchun kimnidir cho'ntagi ko'tarsa olib boradi, kimnidir cho'ntagi ko'tarmasa olib bormaydi. Nima shunaqa bilmayman, albatta endi balkim bu narsa bir anaqadir, balkim o'sha televideniyalar sal chegirmalar qilib bersa yer san'atkorlarimiz ham naqa qimmat bo'lsa kerak, man o'ylashimcha shunaqa bo'lsa kerak. San'atkor bo'lganingizdan keyin xohlaysizmi xohlamaysizmi har bir san'atkorni shaxsiy hayotiga qiziqish tobora oshib boraveradi. Uni shaxsiy hayoti nimadan, kimlardan iborat, oilasi bormi, uylanganmi, to'yi bo'lganmi, kimlar bilan, akukasi kim, ota-onasi kim. Xullas, so'ramoqchi bo'lgan savolim, shaxsiy hayotingiz haqida hech bir joyda intervyu bermaysiz. Vaqti kelmadimikan ozgina ma'lumot berish? Yo'q, shaxsiy hayotim, misol uchun bilsanimiz biladi shaxsiy hayot haqida, lekin shaxsiy hayot haqida gapirish niyatim yo'q. To'g'risi, uylanganimni, o'sha farzandlarim borligini ham muxlislarimiz biladi, lekin nima desa bo'ladi, endi shaxsiy hayot haqida gapirish niyatim yo'q to'g'risi. Juda ham soz, lekin bir savol agar mumkin desangiz shu savolni bersam. Yodgor Mirzajonov hech kimga aytmasdan to'yini yashirincha qildi degan bir mish-mish tarqagandi. Haqiqatdan ham shunaqa bo'lganmi? Yo'q, men ommaga bunaqa reklama qilmaganman-da. To'g'ri, to'yda qilganman, lekin ommaga reklama qilib, misol uchun haligi hammaga ko'rsatib bunaqa to'y qilmaganman. Oddiy o'zimiz o'zbek to'ylarida to'y qilib o'tkazganmiz. Juda ham soz. Nima bo'ldi deganda ham shaxsiy hayotingiz, shaxsiy ijodingizda ham, shaxsiy hayotingizda ham ulkan parvozlar va sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Rahmat. Xo'sh, savollarda davom etamiz. Yodgor, internetga qiziqasizmi? Albatta. Undan tez-tez foydalanib turasizmi o'zingiz? Men ba'zida, juda bunaqa ko'p emas-ku, lekin ba'zan foydalanib turamiz. Rahmat. Rahmat. Rayhon milliy taomlaridan Yodgor Mirzajonov uchun tayyorlangan maxsus tovon. Hali aytib o'tgandek, Rayhon milliy taomlarini juda ham yaxshi ko'raman, xush ko'raman. Ayniqsa ana Yevropaga chiqqanimizda ko'zim oldidan o'tdi shu milliy taomlar. Chunki bizni taomlar, bizni ovqatlar albatta eng mazali ovqatlar o'zbek. Ayniqsa chetga chiqqanda qadrlagi. Albatta, gapirmang. Endi amallarim u yoqda, lekin Malayziyaga borganimda aytdimki, qani edi shu Malayziyani povarlarini hammasini bitta samolyotga yuklasak-da, O'zbekistonga olib borib, hammasini o'tkazib olib, Rayhon milliy taomlaridan biri yegizib keyin jo'natib olish kerak. Ovqat mana bunaqa bo'ladi. Ana mana ovqat mana shunaqa bo'ladi. Darvoqa, sayohatlar haqida gap ketadigan bo'lsa, yaqindagina bilamizki, Yevropa bo'ylab sayohatga borib keldingiz. O'zi mana shu sayohat haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, nima sababdan bordingiz? Nima deydi anu bir bu filmda bor edi-yu, qay yerlarda bo'ldingiz, nimalarni ko'rdingiz deydi-yu, o'shanga o'xshab. Albatta, men Germaniyaga shu safar chog'imizda albatta shu bokschilarimizni qo'llab-quvvatlash maqsadida, ularda bir nima desa dalda bo'lish maqsadida bordim. Aynan final kuniga yetib bordim, finalni tomosha qildim, o'z ko'zim bilan ko'rib, ularni hammasini tabriklab, albatta ular o'zimizni faxrimiz, ular o'sha dunyoga bizni nima desa bo'ladi, millatimizni, yurtimizni tanitib, bayroqlarimizni balandlarga ko'tarishdi. Men juda ham faxrlandim. Ko'zlarimga yosh kelib ketdi, to'g'risini aytsam, chunki o'sha yerdagi nemislar ham boshqa xalq ham hammasi O'zbekistonni baqirib turishdi. Chunki o'sha bizni o'zimizni fanatlarga qo'shilishi, ular ham birgalikda baqirishdi. Men undan juda ham baxtiyor bo'ldim albatta, ularni ko'rib tomosha qilib, ularni hammasini tabriklab,
judayam chiroyli nisa bo'ladi. Boks bo'ldi. Biz bokschilarimiz hech qasisi bo'sh kelmadi. Albatta biz O'zbekistonimizni bokschilari dunyo bo'yicha 2-chi o'rinda bo'ldi. 1-chi o'rinda o'sha Kuba bo'lgan bo'lsa, 2-chi o'rinda O'zbekiston bo'ldi. Bu juda ham katta nima desa bo'ladi. Bu yutuq bizni o'zimizni o'zbekligimizni namoyon qilish ham bu juda katta narsa. Endi men u yerdan chiqib Chexiyaga bordim. Chexiyani ko'rdim, Praga shahrini ko'rdim. U yerda juda ham bir chiroyli bir o'sha tarixiy o'sha podsholar o'tgan katta tarixiy minoralar, binolar bor ekan. Ularni hammasini tomosha qildim. Undan keyin Berlinga keldim, Berlinni ko'rdim. O'sha nemis tuzumini ag'darib, biz haligi soldatlarimiz tepaga chiqib, Berlinni tepa nimasiga bizni bayroqni qo'ygandan keyin yutdik deb maqradi-ku. Kinolarda ko'rganmiz. O'sha binolarni oldiga bordim. Bo'lganda juda ham ko'p tarixiy binolarni, tarixiy joylarni ko'rdim. Undan keyin Fransiyaga bordim, o'sha Eiffelni ko'rdim. Albatta. Albatta o'tdi. SB.uz'da bosa reklamasini qilamiz. Albatta, aziz muxlislar uchun shuni ham aytib o'tishimiz mumkinki, bizni kanalimizni kuzatadigan bo'lsangiz, SB.uz official kanalida YouTube'da Yodgor Mirzajonov o'sha Yevropa sayohatida bevosita biz bilan bog'lanib turgan holatda bir qator video lavhalar tayyorlab bizga yo'llaganlar va aynan mana shu videolar jamlangan holatda sizga tortiq etilgan. Marhamat YouTube'da izlang, toping Yodgor Mirzajonov Yevropa bo'ylab sayohatlarini tomosha qilishingiz mumkin. Albatta juda ham ko'p video deb ayta olmayman, qisqa-qisqa-yu, lekin ozgina ozgina deganlaridek tomosha qilsangiz bir Yevropada siz ham ozgina bo'lsa-da sayohat qilganday bo'lasiz degan umiddamiz. Xo'p. Yodgor, internet mavzusiga qaytadigan bo'lsak, negadir siz ijtimoiy tarmoqlarda juda ham sust harakat qilasiz. Faollamasiz. Nimaga? Men endi misol uchun juda ko'p ko'pchilik savol berdi shunaqa. Nimaga siz faolmassiz? Mana misol uchun ko'p san'atkorlarimiz faol, mana shu kuniga bir 5 mahallab kiradi kamida. Chunki nima qilib yurganini, qattaligini hamma yo'g'ini aytaman. Bu ko'p kirsam ham nimaga unaqa internetga bog'lanib ketdimikin? O'zimni o'zim mana qolamanda. Nima so'ladi hali? Shubhalanib qolaman. Internetga juda ham qattiq bog'lanish kerak emas. Bu yerda ishim qolib ketadi, ijodim qolib ketib qolishi mumkin bu narsa. Boshdan qolib qoladi. Lekin internetga albatta yangilik kirgizishni yaxshi ko'raman, yangi narsalarni o'qishni, ko'rishni, boxabar bo'lib turishni yaxshi ko'raman. Endi o'zimga o'zim ahd qildim. Endi internet tarmoqlari orqali ko'proq ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Faolroq bo'lishga harakat qilaman. Yangi qo'shiqlarimni ham, o'sha yangi suratlarni, qayerda ijod, qayerda nima bu narsalarni ko'proq muxlislarimizga taqdim etish niyatlarim bor. Albatta, mana shuni yo'lga qo'yish kerak. Yuqorida aytganingizdek, televideniyega, radioga pul sarf xarajat qilgandan ko'ra, agar internet tarmog'ida faolroq bo'lsangiz, u keyinchalik siz uchun reklama manbai sifatida ham qo'l kelishi mumkin. Zero o'zbek estradasining bir qator yulduzlari bu sir emas hozirgi kunda. Aynan mana shu maqsadda foydalanishmoqda. Instagram, turli ijtimoiy tarmoqlar. Men bitta narsa bo'ldiki, men Instagram ochgan paytimda Instagramda juda ham bir podpishchiklar ko'paydi, juda ham bir yaxshi ketayotgan paytda men o'sha yerda telefonimni yo'qotdimmi yo telefonimni almashtirdimmi, shu yerda kodim mani esimdan chiqib ketib qoldi. Parol yo'q. Parolda na Facebookga kira olaman, na Instagramga kira olaman. Hech shunaqa qila olmadimda, oxiri keyin boshqa ochishga majbur bo'ldim. Yodgor Mirzajonov bir deb ochdim. U Yodgor Mirzajonov desa chiqardi. Nimaga kirmaysiz deb shunaqa savol berishdi. Yo'q, men kiraman, yo'qotib qo'ydim. Faqat hozir Yodgor Mirzajonov bir deb yozilsa, o'sha Instagram orqali muloqotga chiqishimiz mumkin. Albatta, faol bo'lavering, bu foydadan xoli emas. Albatta. Har bir yulduzning ijodi davomida
o'ziga xos bir davri bo'ladi de, yulduzlik kasalligiga chalinadigan davr. Siz ham o'zingizda mana shu davrni sezganmisiz? Yo'q. Unaqa narsa menda o'tmagan. Chunki yulduzlik kasalligiga men uchramaganman. To'g'risi buni bemalol gapirishim mumkin, chunki menda unday holat bo'lmagan. Bu yulduzlik kasalligiga uchrash bu san'atkorni bir jarga qulashi deb o'ylayman. Chunki yulduzlik kasalligi bu hammasi vaqtincha. Sochim bugun bu baland cho'qqida turgan bo'lsa, ertaga pastda turish hech gap emas. Bu hayot shunaqa. Bitta bu san'atda emas. Unda chaqpalagimni aylandim, pastga tushdim. Yo'ldagimni bu hammasi bu hayot qonuni. Hech qachon sochim u hozir men unaqaman deb ko'pchilik. Men ko'rdim hayotda sochim. Men oddiy misol buni eshitgan bo'lsam, o'sha ustozlarimizdan ko'pchilikdan eshitgan bo'lsam, men hayotda ko'rdim shu narsalarni. Haqiqatan ham sochim yulduzlik kasalligiga uchragan odam nima bo'lib ketdi? O'zini tuta bilgan odam nima bo'ldi? Sochim juda ham ko'p pul topgan odam nima bo'lib ketdi? Yana bu yoqdagi sochim qiynalib yurgan odam nima bo'ldi? Sochim juda ham hozir sochim bugun bu mavqeda bo'lsang, ertaga bu yerda bo'lishing mumkin. Yoki bu yerda turgan odam ertaga bu yerda bo'lishi mumkin. Shuning uchun hamma bilan samimiy va bir xilda muomalada bo'lsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Sizga alomat bo'ladi. Albatta, albatta boshqa yosh san'atkorlarimiz deymizmi yoki ayni damda mana shu yulduzlik kasalligiga chalingan san'atkorlarimizga bir maslahat berardik. Menimcha maslahat berishimiz mumkin deb o'ylayman. O'zimizga yetib ko'r maslahat berardik. Mana shunday yulduzlik kasalliklaridan iloji bo'lsa aylanib o'tsangiz yaxshiroq bo'ladi. Zero o'sha aytgandek, hayot o'ziga xos o'nqir-cho'nqirlardan iborat. Bir o'nqir-cho'nqirga tushib qolsangiz, qayta chiqa olmay qolishingiz ham mumkin. Bugungi kundagi o'sha yo'qchilik paytingizdagi do'stingiz, o'sha yulduzlik paytingizni unutib qo'ymang. O'shanda hammasi yaxshi bo'ladi. Yana bir savol, san'at sohasida sizga nima yoqadi-yu, nima yoqmaydi? Sanat sohasida nima yoqadi, nima yoqmaydi? Men buni aytib bo'ladigan ishlarim, gaplar ham bor, aytib bo'lmaydigan gaplar ham. Mayli, keling, aytib bo'ladiganlarini aytinglar. Bu sanat sohasida misol uchun sanat bu mansuba bu dard sem. Bu hali chiqib keta olmaydigan dard. Siz boshqa kasbni ana qiladigan bo'lsangiz, ham bo'ladi. San'at tortdi, san'at yuragida bo'ladi. Bu misol uchun san'atni yaxshi tomonlari bor, o'ziga yarasha, misol uchun san'atkor har doim erlar dog'ida, misol uchun nima desa bo'ladi, uni hamma hurmatda, izzatda bo'ladi. Endi haligi no tomonlari, misol uchun san'atkorni orqasidan ko'p g'iybat bo'ladi. Sen bitta anaqasi. G'iybat judayam ko'p. O'sha g'iybatlar, g'iybatchilar bir qo'shiq ham mana qilib ko'rdik. O'sha g'iybat ko'p bo'ladi orqasidan har xil mish-mishlar. Bo'xtonlar, gap so'zlar, hani bo'lmagan ishni ham bo'ldi, mana shunaqa bo'pti, unday bo'pti, bunday bo'pti deb. Misol uchun san'atkorni hayotiga, san'atkorni oilasiga rahmat qiluvchi, misol uchun har xil gap so'zlar u tarqalgandan keyin u misol uchun oilangizga ham, misol uchun boshqa joyga ham, hamma joyga tarqaladi. Qaysiqa gap so'zlar chiqadi. Mana shu g'iybatlarga duch kelganingizda, mish-mishlarga deylik, bo'xtonlarga qanaqa reaksiya qilasiz? Qanaqa munosabatda bo'lasiz? Men uncha e'tibor bermayman. To'g'risini aytsam, men o'rganib qolganman, uncha e'tibor ham bermayman, chunki juda ham ko'p san'atkorlarimiz orqasidan bunaqa gaplar yuradi. Men unaqa gaplarga ishonmayman. Chunki haligi men u odamni qanaqaligini bilaman, lekin bu yoqda har xil g'iybat yuradigan bo'lsa, men aytaman, bu hammasi g'iybatku, men bilamanku buni. Yo'qsa o'zim haqimda shunaqa gap so'z chiqib qoladigan bo'lsa, voy, noto'g'ri bu gap. Mana shunaqa-ku deyman. Endi ma'lum haligi yaxshi gap sekin, yomon gap tez yetib boradi.
Bunu yetkizib olganingizcha ancha vaqt. Yaxshi narsani tarqatishga ham hech imkoningiz bo'lmaydi. Tarqata olmaysiz. Bu gap yomon reklama. Bir kunda ham 1 soatda tarqab ketadi. A, yaxshi reklama bu oylar, yillar davomida. Shu uchun mana tez tarqash qiyin bo'ladi yaxshi reklamalar. Yomon reklamalar bir pasta tarqab ketib qoladi. Umid qilamizki, kelajakda hayotingizda faqatgina yaxshi reklamalar bo'ladi va tezroq tarqaydi. Albatta. Yodgor, mana bir necha yildirki sizni muxlislaringiz sizdan konsert dasturini orzu qilib kutishadi. Lekin anchadan beri konsert dasturi taqdim etmayapsiz. To'g'ri. Hozir albatta ba'zi muxlislarimizdan ko'pchilik muxlislarimiz telefon qilib bu yil ham konsert yo'qmi endi deb e'tirozlar bildirib qo'yishadi. E'tirozlar. Yo'q, hali yo'q ham deyolmaysiz. Har yili bitta gapdi. Kuzga, kuzda telefon qiladigan bo'lsa, bahorga, bahorda telefon qiladigan bo'lsa, kuzga. To'g'risi unaqa deyishdan ham to'g'risi odam xijolat bo'lib qoldi oxirgi paytlar. Konsert berish niyatimiz bor. Endi nasib taqdir qilgan kuni. Hozir misol uchun aynan misol uchun yo kuzda yo bahorda deb ayta olmayman. Nasib qilgan kuni konsert berish niyatim bor. O'zimizni ham konsert berish niyatimiz juda ham kelib turibdi. Muxlislarimiz bilan yana diydor ko'rish qani edi. Endi nasib bo'lsa harakatdamiz balkim bo'lib qolar. Albatta konsert bo'lsa bexabar qolmaysiz. Bizni kuzatishda davom eting. Albatta bu konsert haqida birinchilar qatorida ma'lumot beramiz. Ana endi esa muxlislar haqida gap ketar ekan, muxlislardan kelib tushgan savollarga e'tibor qaratsak, sb.uz portalini Instagramdagi rasmiy profili orqali sizga savol yo'llash imkoniyati taqdim etilgan. Mana shu savollarga hozir e'tibor qaratamiz va savollardan o'sha sizga ma'qul kelganlariga javob berib o'tasiz degan umiddamiz. Yodgor Mirzajonovni ustozi kim? Yodgor Mirzajonovni ustozlari juda ham ko'p. Men misol uchun san'atga kirib kelishimdagi yoshligimdagi ustozlarim bor. Mana talabalikdagi ustozlarim bor. Hayotdagi ustozlarimiz bor. Endi men ularni birma-bir hammasini sanab o'ta olmayman, lekin shu o'zimizni shu el ardog'idagi san'atkorlar. Qolaversa o'zimizni shu bizga bilim bergan ustozlar. Ustozlarimiz ko'p. Men aynan bitta shaxs deb ayta olmayman. Umumiy qilib olaman. Ustozlarimiz. Doim baxtimizga sog'lik. Ustozlarimiz ko'p. Xo'sh, keyingi savol. Nega oldingi qo'shiqlaringizdagi hit qo'shiqlar aytmayapsiz? Oldin hit qo'shiqlaringiz ko'p bo'lgan-ku, masalan, seni qizg'onaman, sen uchun, alvido, shunga o'xshash qo'shiqlar yana ijro etish niyatingiz bormi? Albatta. Men hozir shu hit chiqaraman deb harakat qilyapman aziz muxlislarimiz uchun. Endi bu hit qo'shiqni ham chiqarish oson emas. Endi misol uchun ko'proq qo'shiq yozish kerak deb o'ylayman. Endi qani harakatdaman. Qo'shig'imiz hit bo'lib qolar, o'sha izlanishdaman lekin. Navbatdagi kelgan savol, o'zingizni vokal darajangizni 5 ballik sistemada baholab bering. Baholamayman to'g'risi. Mana qaysi darajalarligini misol uchun hech kim o'ziga o'zi baho bera olmaydi. Men qanaqa bahoga aytolmayman. Muxlislar bergani ma'qul bo'ldi. Uni muxlislar bersin. Xo'sh, bir ajoyib savol kelib chiqdi. Chet elda xotinlari bor deyishadi. Shu rostmi? Endi mish-mish aytdim-ku, mish-mish yuribdi unaqa narsalar haqida gapsiz. Nima uchun kamnamo bo'lib ketdingiz? Bunga nima sabab? Bu haqida to'xtalindi. Xo'sh. Demak, uylanganmilar? Nima aytib o'tding? Qirg'izistonga keladilarmi? Qirg'izistonga borish niyatim bor. O'sha muxlislarimni juda ham sog'inganman. Oldin konsertga ko'p borardik, ko'p berardik. Qancha yillar bo'lib ketdi bormaganimizga nasib bo'lsa Qirg'izistonga ham konsert berish niyatimiz bor.
Assalomu alaykum, Sayrandan Yodgor aka. Nega qo'shiq kam aytyapsiz? Javob uchun rahmat, ijodingizga omad va SBN xususiy saytiga rivoj tilayman. Rahmat. Sayram Qozog'istonda. Qozog'istonda muxlislarimizga ham rahmat. Men endi nasib bo'lsa qo'shiq kam kuylamayman, qo'shiqlarim ko'p. Shu albomimni chiqarsam, nasib bo'lsa albatta SBN xususiy kuzatib borsanglar, men o'zimning albomimni taqdimotini qilaman va sizlarga ushbu yangi qo'shiqlarimizni taqdim etaman. Xo'sh, Peterdan salom, ishlaringizga omad. Rahmat. Yodgor aka, Moskvadan salom. Oilangiz haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Berib o'tib ketdik. Xo'sh, salom, oilangiz haqida gapirsangiz, yana farzandlaringiz bormi? Saytlarda ko'rsatmaysiz. Shaxsiy hayotni o'sha yuqorida aytib o'tganlaridek, shaxsiyligi uchun sir saqlashga qaror qilganlar va bu qarorni men to'g'risini aytsam, to'g'ri deb baholayman. Har kimning shaxsiy hayoti bu o'zining shaxsiy hayotini xohlasa ommaga oshkor qiladi, xohlamasa yo'q. Agarda oshkor qilsang, bir narsa chiqadi-da. Albatta. Voy uni sindoq ekan, mana sindoq ekan. To'g'ri. Nega ijod qilmayapsiz? Sizdan yangi-yangi ijodlarni kutib qolamiz. Hamma sizdan ijod kutyapti. Assalomu alaykum. Savolim yo'q. Birovni shaxsiy hayotiga aralashmayman, qoyil. Ijodingizga omad, sog'lik, salomatlik tilayman. Albatta Mirtohir akaga ham ishlaringizga rivoj, rahmat ko'rsatgan. Ikkilangizga ham oilaviy baxt, sog' bo'linglar. Moskvadan Qirg'izistonlik muxlisingizdan kattakon salom debdilar. Rahmat. Assalomu alaykum Yodgor aka, men Qozog'istonlik muxlisingizman. Sizga savolim, Tohir Zuhra bo'lmadik. Ga o'xshash qo'shiqlar yana yaratsangiz, shunday sokin taronalarni maromiga yetkazib aytasiz. Oldindan rahmat. Hozir to'g'risini aytsam, ko'p qo'shiqim sokin bo'lib ketdi. Mana 20 yil o'tsa ham orqasidan shamollar, uni orqasidan qizaloq, yana uni orqasidan yana ikkita qo'shiq turibdi. Ularni ham yozsam hammasi deyarli sokin qo'shiqlar bo'lib ketadi. Muxlislarimizga taqdim etish niyatim bor. Albatta o'zlari baho berishsin, bir eshitib ko'rsin. Mana endi Tohir Zuhro bo'lmadik bo'lsa, endi siz Farhod va Shirin bo'lmadik deb chiqaring. Assalomu alaykum Yodgor aka, negadir oxirgi paytlar juda kamnamo bo'lib qoldingiz. Intervyularda ham ko'rinmaysiz yoki sizga bo'lgan talabmi, e'tibormi kamaydimikin? Na yangi qo'shiqlaringiz, kliplar, konsertniku aytmasa ham bo'ladi. Kinoda o'ynagan rolingiz muvaffaqiyatsiz chiqqanligi balki ishonchingiz, ko'nglingiz to'lmagandir ham. Kinoda ham yo'qsiz. Bunday ko'rinmayotganingiz sababi nimada? Yoki biror biznes bilan, savdo sotiq bilan shug'ullanyapsizmi? Shular edi savolim. E'tibor uchun kattakon rahmat. Albatta. Muxlislarimiz nima desa bo'ladi? Shu efirda kamnamo bo'lib qolganim uchun. Intervyuni yuqori qismini agarda tomosha qilsangiz, avvalrog'ini ozgina o'tib ketsangiz, mana shu savolga qisman javob berib o'tilgan. Albatta, bu talab kam bo'lib qolishi emas, har bir san'atkor o'sha yuqorida aytib o'tilganidek, o'ziga xos sarf xarajatlari bor. Sarf xarajatli ko'paygandan keyin nimadandir voz kechishga to'g'ri keladi. Balki o'sha televizorlarda kamroq ko'rinayotganligi sizlarga mana shunday ko'rinayotgan bo'lishi, tuyulayotgan bo'lishi mumkin. Shunday ekan, ijodni kuzatishda davom etsangiz, internet tarmoqlarida ham Yodgor Mirzajonovni yangi qo'shiqlari va kliplari taqdim etilyapti. Xo'sh, biz sizni yaxshi ko'ramiz. Qirg'izistonga keling, kutamiz. Nega avvalgi Yodgor Mirzajonov emas? Yangi qo'shiqlar hit bo'lishi ma'nosida. Assalomu alaykum Yodgor aka, men sizni qo'shiqlaringizni juda yaxshi ko'raman, omad tilab qolaman. Vladivostokka kelasizmi? Javob uchun rahmat oldindan. SBU saytiga omad, rahmat. Rahmat. Vladivostokka borasizmi, so'rayapti? Albatta, Rossiyani bir kurga aylanamiz. Konsert berish niyatlarimiz bor endi, xudo xolasa. Kelajakda. Salom sizga Turkmanistondan, muxlisingizdan. Salomat bo'lsin. Xo'sh. Assalomu alaykum Yodgor aka va Mirtohir aka. Savolim shundayki,
Nima uchun ijodda sustlar? Bu ijod haqida to'xtalib o'tdik bir necha marotaba. Savollar bir xil. O'zi savol berayotganda ham iltimos qilib qolardik muxlislardan. Yuqorida agar berilgan savol bo'lsa, qayta-qayta yozmasangiz nur ustiga alomat bo'lardi. Ijoddan to'xtamas ekansiz, olg'a va yana olg'a. Shana muxlis ekan. Assalomu alaykum Yodgor aka. Siz nima uchun o'zingizga qulay va o'zingizga o'zingiz bilgan sohani tanlamagansiz? Ajoyib savol. Sizga noqulaymi bu soha? Nega endi menga noqulay? Men o'zim yaxshi ko'rgan sohamku. Men san'atni yaxshi ko'raman, shuning uchun san'atga kirganman. Sochim bu yoshligimdagi orzu niyatim-ku. Albatta, har xil muxlis bo'ladi. Har xil muxlisdan har xil savol keladi. Oldin eshitgandim, shu biznesda eng chiroyligi menman degan ekansiz. Shu rasmi. Hamma shu har xil savol beradi. Endi nima deysiz? Ya bunaqa mishmishlar ko'p. Bunaqa mishmishlarga ishonmaydim. Kim bunaqa deb gapirishi mumkin? O'zini o'zi maqtab. Albatta, muxlislar tomonidan kelib tushgan barcha savollarni o'qib eshittirdik. Aksar bir xil bo'lgan savollarni o'qimagan bo'lsak, o'zingiz to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Zero bu savolga qayta-qayta javob beraverish bu bir san'atkorni bir ro'yga taklif qilib turib, faqatgina bitta qo'shiqni qayta-qayta ijro ettirish degandek gap. Yodgor, qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat. Ijodingizga omad tilaymiz. Muxlislar uchun o'zingizni dilingizga tugib qo'ygan tilaklaringiz barchasini yo'llash vaqti keldi, marhamat. Katta rahmat. Mumtohir, sizga ham ijodingizga hamisha ijodiy